WhatsApp do'stlar, bilan men Shahriyor va Joker do'stlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Короче, biz bugungi videoda Minecraftning Pocket Edition versiyasida Ender Dragon'ni o'ldirishga harakat qilib ko'ramiz va bunda men bilan Joker birga bo'ladi. Unda sizlarni kuttirmasdan, unda videoni boshlaylik. Let's go. Короче, narsalarni olaylik. Shahriyor, oyoqning tagiga qara. Nima? La'nat, shotka ham qilishing kerak ekan. Короче, narsalarni olamiz sandiqdan. Bu bilan zombi. Nima? Zombi nima qilyapti? Короче, narsalarni olib olaylik do'stlar. Короче, tayyormiz, Joker qayerdasan? Ketdik portal tomonga va dragonni yoyamiz. To'xtab tur. Давай. Qani? 1 2 3. Let's go. Va mana spawn bo'ldik katta. Qachon? Ha, mana bu yoqda ekan. Qani u? Короче, bu yoqqa yuramiz hali sekin. Hozir tezlik o'tsam server qotib tushib ketishim mumkin. Tez yugurib qo'ysam. Ya nima qilasan? Bunaqa qilib, bunaqa qilasan-da otasan. O, mana men keldim, уже yoniga ham borib tushdim buni. Nereye gittin? Endi jemchikingni ot yoki blok qo'yib kel sekin. Короче, men tepaga chiqib uni birinchi nimasini sindiraman. Давай, ko'p blok ketadi. Mana bu qizildan ham qo'yamiz. Uni nimalarini men sindiryapman uni, sen narigisini sindir, yonidagisini. Mana shu narsalar muhim-da buni. O, birinchisiga chiqdim, birinchisi esa endi yo'q. Endi shu yerdan turib kamon bilan sindiramiz. Ana shuni sen sindir. Men bu sindiraman. Va keyin u ana unga yetadimi? Yetmaydi. Mana buni sindiramiz. Ha, bu yerda bor ekan, yoqin. Iya, mana qaranglar. Iya, nima qilyapti? Mana bug bo'lib aylanishiga qaranglar buni. O, joni ketdi. O. Hop. Mo'ho, do'stlar. Bug bo'lib qotib qoldi telefonimdan ati. Endi suvni olaylik. Ustiga bossang portlaydi, ustiga bos. Ana shunaqa qilib. Mayli, bundan ketamiz, narigisiga boramiz, короче. Buni sindirganmidik? Ha, sindirgandik. Ana unga boramiz. Ha, ana u pastini sindiraylik birinchi bo'lib. Dragon maxki. Juda xavfli. Bu dragon juda ham xavfli. Ehtiyot bo'l, Joker uchirib yuboradi. Viter drop qilib qolarsan uchirib yuborsa. O'sha yerdan turib nimalarni sindir? O, mana meni uchirdi. La'nati. Joker meni uchirib yubordi. Давай, yo'q qilamiz uni, xudo xolasa. O, uchiradi. Viter drop qil, qo'lingga olib qol viter drop. Meni ham. O, viter drop qilolmadim. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Короче, mana shuni sindirishga qo'ymajakmi? Qiyin emas-ku. Shunchaki TNT bilan osmonga uchib chiqsa ham bo'ladi. Hozir meni uchirishni ko'rdim. Voy bilan. Mana bunaqa qilib, mana uchib chiqsam bo'ladi. Hop. Mana. Qiyin emas. Oltin olma yeymiz va portlatamiz buni. O, la'nati. Mana bu berkilganlarni sindiramiz, ketdik. Hozir keladi yana bir nimadan qolgandek. Tezroq. O, mana yetdik. Chiqamiz. Hop. La'nati, jonga tegdi bu. Mana buni sindirmagan ekan. Короче, bunga endi buni sindiramiz, ketdik. Yana shu oson yo'l bilan chiqamiz. Joker, nima bo'lyapti? Nechtasini sindirding? Bir ikkisini. Bir ikkisi nechta degan u? 2. Ikkita bo'lsa yaxshi. Xo'sh, короче, qaysi biri qoldi? Ana shunga sen chiq va qayerda qoldi endi? Mana bu yerda qoldi-yu. Menimcha shu sen chiqadiganing so'nggisi bo'ladi. O, yaxshi ham totem bor, o'lib ketardim hozir. Qulaylasha olmay qoldim. Kutilmagan paytda hujum qiladi, kutilmagan. Давай, mana buga uchib chiqamiz. Portlatdim. Portlatdingmi? Endi dragonga hujum qilaver. Voy, yoridan. Oltin olmaga tez. Qani, давай men tepaga uchaman. Oba, tayyor. Ya, mana qaranglar, bug bo'ldi. Suvni ham oldim, suv ham qoldi yana. Bo'ldi mana, so'nggisini portlatdim. Qolmadi umuman. Iya. Ha, ikkinchi endi ham chiqayotgandim. Короче, давай, давай, bo'yni tagiga borib ur, bo'yni tagiga borib. O'q ta'sir qilmaydi qo'ngan payti. Qoch undan, tupurgan joydan qoch. Oltin olma yegin tez, oltin olma yegin. Давай, o'ldiramiz buni, la'nati. Ketib qoldi. Hozir qaytadi yana. Kel joning. Oh. Iya, to'g'ri tupuradi ya. Tep-tekisga uchirib yubor. Ehtiyot bo'l, uchirib yuboradi ablah. Ma, сука. Let's go. Давай. Qani bu yoqqa, bu yoqqa. Qayerga? U yerga borma, uchirib yuboradi, uchirib yuboradi qo'ngan payti. Uchirolmaydi men. Uchiradi. La'nati, ketib qoldi. Qayerga ketdi? Qayerga ketdi? Bunda yonboshda. Ha, bu yerda ekan. Bular tupurdi. La'nat. Sal qoldi. Ye, sal qoldi. Hamma joyga tupurib tashladi-yu bu. Qanday qilib uramiz buni endi? Ket ket. Iya, uchirib yubordi. Voy, voy. La'nati, mana bu invetlar kichkinalik qilyapti. Yomon bitta drop qoldi mana. Meni invetlar kichkinalik qilyapti la'nati meni. Qani uy. Mana bunda yuribdi. Bu yerdan ketdik, bizga qarab kelaveradi. Mana shu joyga borsak, o'shanda ilintiramiz uni. Mana keldi. Ma, сука, o'lsang o'l. Ya, tupuradi yana shu yerga. Давай ket. Iya, uzr. Oltin olma yegin, oltin olma ye. O, yana keladi hozir. Shu yerni tintib la'nati. Voy, voy. Hamma joyga tupuribdi. O, ya, ya, tupurigiga borib tushdim meni. Maxki. Ko'rinmay qoladi. Ha, bunda. Bunda. Bozosmaga. La'nati. Bular tupurib tashlabdi. Dahshat kuchli bunda. Mana shu joyga tupurgani bo'lmabdi-da lekin. Ha, mana bu yoqqa aylandi. Urib bo'lmayapti ba'zi ba'zida. Ur, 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 o'ladi hozir. Ha, bo'ldi. Ha, g'alaba. Yana bir ko'rib portlashim. Ender Dragonni ham yengdik mana. To'xta, to'xta, ketma, tuxumini olamiz. Ya, nima qilyapsan tupurgiga tushib? Tuxumni bitta uramiz va boshqa joyga spawn bo'lgan yerga. Ha, mana. To'xta, fakelni ol, mana bitta fakelni olaylik. Fakel kerak. Tuxumini sindirib olib bo'lmaydi buni. Короче, Ender Dragonni ham yengdik mana. Hozir ko'rasan tuxumini qanaqa olishni. Ikkita o'yasan, tagidagini o'yib, fakelni qo'yib, buni buzasan. Voy! Nimaga bunaqa bo'lmadi? Axir shunaqa edi-yu. Короче, tuxumini olib bo'lmas ekan yoki yana bir sinab ko'ramiz. Endi fakel yo'q bo'ldi ekan. Mayli, короче, tupurdim tuxumiga. Level 23 sendachi 59 la'nati ketdik. Va mana biz ham Minecraft Pocket Editionni yengdik. Va endi Joker bilan bir raund jang qilamiz. Let's go. Ha, uydan to'xta, hali emas. Hali emas. Ma, kel endi. Kel. Kel mana, sen toteming bor ekan hali. Meni totemim ishlab ketgandi boya. Battar bo'l. Ma. Ayni shu joyga kirishing kerak edi meningcha. Va, uyning ichida jang qanday endi? Qanday? O, yaxshi. Hozir ko'zing ko'karadi. Zarbadan kuchayib ketibdimi? Ha, 3 oydan beri o'ynamaganim ta'sir qilyapti. Ya, bosib ketdi nima. Kela qol, jonginam, o'la qolsangchi. Qancha yashash mumkin bunaqa qilib? Kel. O, deb tashqariga chiqib ketdi bechora. Yo, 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 yo. Menda bo'lmadi. Qayerdasan? Ya, bolachamiz. Yomon, yomon. Qani kelsangchi bu yoqqa. O'zingga borib tegdi, battar bo'l. Qani portlat, baribir foydasi yo'q. Ko'ryapsanmi, baribir foydasi yo'q. Ana u yonib ketyapti. Kel bu yoqqa, to'xta, jangda ham qochish bo'ladimi? Короче, mayli do'stlar, sog' bo'lsa, salomat bo'lsa, sizlar bilan Shahriyor va Joker bo'ldi. Короче, keyingi videolarda ko'rishguncha, to'g'rimi, Joker? Xayr. Hammaga xayr do'stlar. Sen yurishingni qara, meni yurishimni qara. Nahotki?